Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Ayollarchi begonaga gul yuz bo'ldi. Kalta ko'ylak, tor shimlarda 1100 bo'ldi. Ota, eri, aka uka dayus bo'ldi. Eh, ayollar, hayo nima bilmay qo'ydik. Bo'yni yopiq, uzun ko'ylak kiymay qo'ydik. Boshlar yalang, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Nasihatgo'y aqllilar amali yo'q. Namozxonmiz o'zimizcha, ko'nglimiz to'q. Namozimiz zohiri bor, botini yo'q. Kechalari tahajjudga turmay qo'ydik. Betahorat, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Kasallar bor, muhtojlar bor, nachoralar, yetim, yesir, qancha beva bechoralar. To'ylarda-ku gilam-gilam pul sochilar. Raddi balo, bizlar ehson qilmay qo'ydik. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Ehson qilsak, nomimiz til doston bo'ldi. Hamma bildi, shov-shuv bo'ldi, inson bildi. Oyoq yerda, lekin kibr osmon bo'ldi. Qo'shni muhtoj, yon qo'shnimiz ilmay qo'ydik. Bir kosada qo'shni haqqi bermay qo'ydik. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik. Dunyo notinch, hamma joyda turli mish-mish, qayda to'fon, qayda toshqin, yer silkinish. Bular bari ogohlikdan darak ermish. Gunoh qilib, lekin tavba qilmay qo'ydik. Birodarlar, biz Xudodan qo'rqmay qo'ydik.